Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Mana men mahalla idorasidan chiqdim. Bugun tuman istiqbol muftiy mahalla idorasida. Endi mana shu asfalt bo'ylab ketamiz. Qani qayerlargacha yo'llar obod qilinibdi. Umur tuman istiqbol muftiy mahalla fuqarolar yig'ini ishchi shtab bo'yicha sektor bo'yicha hokimni tarkibiga kirar ekan, hokimni boshligida bo'lgan. Bahramovga rahmat aytaman. Rahmat shu ko'chalar shuncha obod qilib asfalt qilibdi. Baraka topsin. U xayrli ishlari bar davom bo'lsin va qolgan ko'chalarga ham inshaalloh e'tibor qaratsin. Nasib qilsa. Bu pet kolejda orqasidagi, pet kolej 5-chi kolejda orqasidagi kichkinagina posyolkacha. Yangi imoratlar tushgan, bu imoratlar tushganiga ancha bo'lib ketdi. Chamasi 6-7 yillar bo'ldi shekilli. Baland-baland chiroyli imoratlar. Mana bu esa pet kolejda territoriyasi. Pet kolejda joyida oldin xlam punkti bor edi. Punkt priyoma xlopki. Katta edi, juda katta joy edi. Paxtalarni saqlash joyi edi, vaqtinchalik saqlab turish joyi edi. Yoshligimizda mol qo'y boqib katta bo'lgan shu yerlardan keyinchalik buzilib ketgandan keyin. Shu azobni ochlarim mana yo'llar asfalt bo'lgan. Sizler tekis ravon ko'chalar qani ko'ramiz asfalt qayergacha davom etar ekan. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bayramlar bilan o'tgan, qanday charchamaysizmi? Tinchmisiz? Ha, bir ko'chalar obodonlashtirilibdi-ku asfalt qo'lini. Mana bu yog'i davom etmayapti. Davom etmagan bu yog'i. Yağı devam etmeyen. Su kollak yaktı bana. Hmm. Ben bir tekrar taş tövgüde, onu biz özümüz cahaydık, koşulu cahaydım ben bunu. Hmm. Onu çala, bir tekrar taş tövgü. Bu tahminim şu, bir haftalar aldın kılındı. Ha, bir hafta 10 gün aldın kılındı. Bir hafta 10 gün aldın kılındı. Ha. Bir yakın hemen asfalt yetmeye kaldı mı, ne oldu? Bilmiyorum ama asfalt değil mi, bilmiyorum ne ki. Taşan tökmeli yani, cahaymeli yani bir yerde. Ben aittim ama sen bunu. Demek bu masa bir yaka hiç kim karamaydı değilken de bu köçeye hiç kim karamaydı değilken. Lekin bu tarafta devam ettirip tükken. Devam bak ama yer geçeyle burun geçe. Uyan burun geçe de. Uyan burun geçe. Uyan burun geçe. Kanı bu haftalar aldın kılıngan etti ha bu asfalt. Bana kuyurup durup sizler. Az abunacılarım. Az hamidler. Bulungur tumani, Bulungur shahrini ko'chalari ko'plari obod bo'lgan, ba'zi bir joylari qilingan, ba'zi ko'chalar qilinmagan. Ba'zi bir joylari markaziy ko'chalarga tutashgan joylari qilinib, ko'rinmaydigan o'sha odamni nazaridan, ko'zdan chekada bo'lgan ko'chalar qilinmagan. Endi keyinchalik inshaalloh yaxshilikka umid qilamiz. Bar davom bo'lar, qolganini ham qilib qo'yaylik, endi hokim tashabbusi bilan ko'ramiz qani. Odamlardan pul yig'dimi yo'qmi? Yo'q, yig'dim. Davlat hisobidan qildimmi? Ha, davlat hisobidan qildim. Demak, bo'lmasa assotsiya qiladi-da qolganlarni ham endi birdan emasda. Yo'q, shu qolib ketdi bu yarim kunda. Mana shunda. Bu yarim kunda to'xtadi bu yarim. Ha, xudo xohlasa inshaalloh qolgani ham bo'ladi nasib qilsa. Asosiysi mana bu asosiy ko'chalar bo'libdi-ku hozircha. Sentralni ko'cha bo'ldi. Ha, sentralni ko'chalar qolgan endi. Ikkilamchi ko'chalar ham bo'ladi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bu ko'chalaringiz zo'r, maqtansa arziydi. Ba'zi bir ko'chalarga kirasiz, qo'rqib ketasiz odam. Juda strashni. Mana ayniqsa Qutchi mahalla taraf mana bu. Samarqand, Ulug'bek mahalla taraflarga bordim, yig'lab berasiz kirsangiz, balota bo'lib yotdi. O'rmonda yo'lga o'xshab. Ya bizlar ko'chalarimiz yaxshi, shuncha asfalt qilibdi. Endi qolgani ham asosda bo'lar inshaalloh nasib qilsa sizlar ham
murojaat qilingizlar da, assistab yog'ni ham qilib beringizlar deb turib, nasib qilsa bo'lib qolar. O'zingiz qaysi uyda yashaysiz, narixdami? Men narixda yashayman. Ha, murojaat qilingizlar da, kelishib 10 ta 15 ta xonadan yig'ilishib, agar pul kerak bo'lsa, abet pabetdan ko'taramiz deb boshqa deb avvaldan bor davlat hisobidan qilib beradi buni. Men aytdim ularga, abet mabet dedim, avval xarajat dedim, bir ikki so'm qilamiz, yig'amiz dedim. Hech bo'lmasa mana shu yerda suv ko'llaydi bu yerda. Hech bo'lmasa tosh to'p tekisa beringlar dedik-da, mayli, aslida uni tosh to'p tekisa. Biz de dedim onu bizge bir aytılmagan dedi. Ha, xudo xolisi bular bu ham assistda bular aka. Mayli. Sabr qilingizlar faqat. Mana azobnachilarim. O'zim yashaydigan Istiqlol mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli bo'lgan kichkina posyolkacha Petkolish orqasidagi yangi qurilgan imoratlarda joylashgan ko'chalarni videoga oldim. Asosiy ko'chalar asfalt bo'lgan. Yo'llar ravon, tekis. Lekin ba'zi bir ko'chalarda muyulishlariga kelib, ta'mirlash ishlari to'xtatilib, asfalt qilinmagan. Endi bu yog'i menga qorong'i nima uchun? Mablag' yetmaganmi vaqtincha davlat tomonidan yoki asfalt yetmaganmi? Asosiysi ko'chalarga tosh to'kilgan ekan. Nasib qilsa, xudo xohlasa, ko'chalar ham qoniqarli bo'ladi. Ustidan bitta asfalt to'shib yurishsa, mana shu yo'lda tekis bo'ladi, inshaalloh. Nasib qilsa. Здравствуйте, мои дорогие подписчики. С вами я, Джасурбек Джабаров. И вот я сегодня в 2021 году, 30 марта, сегодня число, я нахожусь вот в Булунгурском районе, город Булунгуры, старое название Красногвардейск. Вот у нас новый асфальтный дорожный дороги, он находится в Махайлях Истихлол. Новое здание сделали. Вот я в другое видео я показал, что какие ремонты сделаны. Дорогие мои, случайно заходили в такой мой канал и случайно увидеть мои видео, не забудьте подписаться на мой канал. Если нравится видео, ставьте лайки, пишите комментарии. И пишите, какие места хочет еще видеть в Булунгуре. Азовнатларым. Истихлол махалла фуқаролар йиғини. Идорасига олиб боручи йўлдан аста-секин. Оқтепа кўчасига чиқяпман. Asta sekin markaziy ko'cha Oqtepa ko'chasi chiqib boryapman. Hozir muyulishga ketaman. Assalomu alaykum obunachilarim. Istiqlol mahalla fuqarolar yig'iniga olib boruvchi Oraliq ko'cha Petkolish yonidagi ko'chadan Oqtepa ko'chasiga chiqdim. Mana Petkolish. Istiqlol mahalla fuqarolar yig'iniga olib boradigan yo'l, asfalt yo'l. Mana Oqtepa ko'chasi. Aziz obunachilarim, video yoqqan bo'lsa, videoga bittadan like bosib, kommentariy yozib qoldiramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.